har doim ham akalar, bunaqasi bo'lavermaydi. 9 ot kuchli motobloklarni puliga agroservis do'konidan unga teng baravar katta 17 ot kuchli motoblok xarid qilish imkoniyati. Undan tashqari akalar, u motoblokda ham 2 xil variant kelgan 17 ot kuchliligimiz ham akalar. E'tibor beramiz, oddiy varianti mana ko'ringlar, reduktorlari oddiy varianti, undan tashqari reduktori katta 360 gradusli varianti. Undan tashqari motobloklarimiz ham narxi arzon bo'lishiga qaramasdan sifatlari eng zo'r firmani, Texa firmani, Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan 1 yildan garantiyalari bor motobloklarni 9 ot kuchli motobloklarni puliga beryapmiz. Agar videolarimizga hoziroq like tugmasini bosib, kommentga kirib omad deb yozib beradigan bo'lsangiz, agroservis do'koniga kelganingizda 9 ot kuchli motoblokni puliga sizga 17 ot kuchli motoblokni beramiz. Undan tashqari sovg'alari, bonuslarini ham qilib, hamda narxini ham suv tekin narxlarda qilib beramiz. Ukam, nima uchun narx arzon deganlar uchun bu yerda aka optim bazasi, motoblok olasizlarmi, drabilka olasizlarmi, yokida motoblok uchun ehtiyot qismlari, yokida aravalari, yokida qanaqadir instrumentlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu optim bazamizdakilar narxlar vashi suvdagi narxlarda chiqqan. Istalgan narsangizni topishingiz mumkin. Xohlasa sepli motobloklar, xohlasa jatkali motobloklar, xohlasa 9-17, xohlasa istalgan narsani topish imkoniyati mavjud. Instrumentlarda akalar aytmasak ham bo'laveradi. Ko'rishinglar mumkin, cheklanmagan miqdorda instrumentlar bor, hamda motobloklar uchun akalar, hop, ehtiyot qismlardan umuman muammo bo'lmaydi. Mana ko'rishlar mumkin, motobloklar uchun zapchaslar va agregatlari, kartochka qo'yiladiganlar, pluglari, chizillari, hamma narsalari bo'ladi. Endi videoni boshida aytib o'tgandek, 9 ot kuchli motoblokni puliga unga teng baravar katta 17 ot kuchli motoblokni xarid qiling, hamda eng zo'r variantlari ham yetib kelgan. Endi motoblokni akalar, hop, burilish uchun o'ngga yoki chapga tortib qo'lni qiynash shart emas akalar. Endi motoblokni burilish uchun faqatgina o'ng ruchkani bossangiz, o'ng tomonga avtomatik burilib beradi. Chap tomonga bosadigan bo'lsangiz, chap tomonga avtomatik burilib beradi. Rolni yoqqa yoqqa tortish shart emas, faqatgina ruchkani o'zini bossangiz, shu tomonga avtomatik motoblok burilib beradi. Rollari gidravlikali, hamda reduktorini ahamiyat berib beylakilar, anchalar katta qilib ishlangan. Bu mana oddiy varianti. Bunisi satellitli 360 gradusli varianti. Xo'p, narxlari ham suv tekin narxlarda videoni boshida aytganimdek 9 ot kuchli motoblokni puliga tarqatilmoqda. Ma'lumotiga o'tadigan bo'lsak, ma'lumotlari akalar, motorlarni ko'ringlar. Eng katta motorli 192F motorlar bilan jihozlangan starterli, ikkalasi ham kalitda zavodet bo'ladi akalar. Kalitda yarimta bostalaring zavodet bo'ladigan qilib shu yerda ishlatib, tekshirib, garantiyalarni bosib, ichida zapchaslarni qo'shib, undan tashqari garantiyalar bilan qilib beramiz akalar. Xo'p, hamma kabellari hech qaysimiz hali ulanmagan, ichida hattoki yog'i ham yo'q, kezish yetdi oldingizda shularni yog'ini qo'yib ishlab tekshirib beramiz. Xohlasangiz yashiqdan olib ukam yig'ib bergansizlar, yashiq holatda shunday olib turib, yashiqdan ham ko'zingiz oldi yig'ib tekshirib beraveradi. Unda umuman muammosi yo'q akalar. Ukam endi gap cho'zmagin, uni narxini aytgin deganlar uchun narxlari akalar. Xo'p, 17 ot kuchli motoblogimizni oddiy variantini narxini 7 300 000 so'm kamini qilib kelishtirib arzon narxda beraman. Undan tashqari bonusini ham qilib beraman. Bonusini ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, endi satellitligini ham birovlar aytib ketgan deganlar bo'lsa, satellitligimiz varianti 8 800 000 so'm sotilayotgandi. 8 500 000 so'mga tushirdik. Undan tashqari 5 qator, 10 qator frezani qo'shib beramiz. Orqasida tormoz, dokument hammasini, hamda videoga like tugmasini bosib qo'yganingiz uchun bonusini ham qilib beramiz. Ikkalasini ham narxi suv tekin narxlarda. Undan tashqari bu motoblokni o'sha aytilgan narxdan kelishtirib arzon qilib olganingizdan keyin shunday do'konni chekirasizda, do'konni chekirganingizdan keyin endi sizga bonuslarni beramiz. Bonus qanday ekan deganlar uchun, xo'p, ko'rib turgan drellaring, ko'rib turgan bolgarkalaring, shurpavor naborlar akalar, kulish naborlar va shunga o'xshagan instrumentlarni mutlaqo tekinga siz motoblok xarid qilganingiz uchun agroservis do'koni sizga bonus sifatida qo'shib beradi. Bonus qanday qo'shib beradi ekan deganlar uchun, motoblokni olasiz, do'konni chekirib shu barabanda aylantirasiz va bu barabanda ichida instrumentlar, shurpavorlar, bolgarkalar, drellar va motoblokni o'zini zapchaslari, shunga o'xshagan instrumentlar bor. Qaysi instrument tushidan qat'iy nazar olgan motoblokingizga shundoq tekinga qo'shib beramiz akalar. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda nomerlarimni qoldiryapman. BMO agroservis do'koniga kelib, suv tekin narxlarda motobloklardan xarid qilib olishinglar mumkin. Optim joyi bazasi bo'ladi akalar. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni. Mana shu birachka sizlar kutib olasiz.